Endi esa tezkor xabarlar bilan tanishing. Uni bizga Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati xodimi Jamoliddin Nasimov taqdim etadi. Yo'l transport hodisasi haqida ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlar bo'yicha quyidagilarni ma'lum qilamiz. 2020 yil 5-noyabr kuni soat 21:00 da Bog' Shamol va Chingiz Aytmatov ko'chalari kesishmasida Nexia 3 rusumli avtomobilni tegishli hujjatlarsiz boshqarib borgan 16 yoshli haydovchi, 20 yoshli Abdulfozil ishonchnoma asosida boshqarib borgan Spark rusumli avtomobil bilan to'qnashgan. Yo'l transport hodisasining taxminiy sababi Nexia 3 rusumli avtomobil haydovchisi svetoforning taqiqlovchi belgisini mensimagan. Nexia 3 avtomobil haydovchisi yo'l transport hodisasi oqibatida voqea joyida hayotdan ko'z yumdi. Yo'l transport hodisasi tafsilotlarini o'rganish ishlari davom etadi. Avtomobil ichidan sodir etilgan o'g'irlik qisqa muddatlarda fosh etildi. 1-noyabr kuni Sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga 29 yoshli Jahongir murojaat qilib, shu kuni u Nexia 1 rusumli avtomobilini bozor oldida avtoturargohda qoldirib, ishi bilan ketganligini ma'lum qildi. Qaytib kelganida avtomobil eshigining qulflari buzilgan va ichidan 8 million so'm miqdordagi pullari yo'qolganligini ma'lum qildi. Mazkur holat asosida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atildi. Ko'rilgan choralar davomida 4-noyabr kuni gumonlanuvchi aniqlanib, 46 yoshli Ruslan qo'lga olindi. Tergov davom etmoqda. Buvisining uyidan pul va tilla taqinchoqlarni o'g'irlaganlikda gumonlanuvchi qizga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. 9-oktyabr kuni Yashnobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga 64 yoshli Salomatxon murojaat qilib, uning xonasidan pul va tilla taqinchoqlar yo'qolganligi haqida xabar berdi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Tergov davomida aniqlanishicha, ayolning 21 yoshli nabirasi Azizaxon uning xonasiga kirib, 10 million so'm va 4 million so'mlik tilla taqinchoqlarni o'g'irlab ketgan. Tergov ishlari davom etmoqda. Yunusobod tumanidagi bosqinchilik holati bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Yunusobod tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasidan kelib tushgan xabarga ko'ra, 27-oktyabr kuni 21:45'larda 2 nafar noma'lum shaxslar niqob va qo'lqoplar taqib hamda pichoqlar bilan qurollanib 42 yoshli Muzaffar va 27 yoshli Dilmurodlar bo'lgan ustaxonaga kirishdi. G'arazgo'ylar Dilmurodni bir necha bor urib, qo'rqitib, undan 8300 AQSh dollarini olishgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 3-qismi bosqinchilik bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Gumonlanuvchilar aniqlanib, 38 yoshli Isroil va muqaddam sudlangan 39 yoshli Rahmatillalar qo'lga olindi. Tergov davom etmoqda.